Assalomu alaykum azizlar. E'tiboringiz markazida Cheksiz olam kanali. Avvalo ovozimdagi kamchilik uchun barchangizdan uzr so'rayman. Musulmonlar uchun 5ta farzning biri haj ziyorati hisoblanadi. Albatta, har bir musulmon inson ushbu ziyoratni amalga oshirishni orzu qiladi. Endilikda esa haj ziyoratiga borish narxi pasaytirildi va bu albatta har bir musulmon uchun yengillik yaratadi. Ushbu videomizda shu haqda ma'lumot beramiz. Agar bu xabar siz uchun ham muhim bo'lsa, videomizga albatta like bosishingizni iltimos qilamiz. Din ishlari bo'yicha qo'mita vakilining ma'lumotiga ko'ra, 2018-yilda fuqarolarimiz uchun haj ziyoratini amalga oshirish xarajatlari 38 million so'mni tashkil etgan edi. 2019-yildan Saudiya Arabistonida barcha xizmatlarga 5%lik qo'shilgan qiymat solig'i va mehmonlarga 2,5%lik soliq kiritildi. Shunga ko'ra, bu yil haj ziyorati sarf xarajatlari taxminan 42-43 million so'm bo'lishi kutilayotgan edi. Olib borilgan muzokaralardan so'ng haj safari xarajatlari 33,3 million so'mga pasaytirildi. 2016-yilda O'zbekistonda 5200 kishi muqaddas haj amallarini ado etib kelgan bo'lsa, 2017-yildan boshlab 7200 nafar o'zbekistonlik islom dinining muqaddas arkonlaridan birini ado etish imkoniga ega bo'ldi. Avval umra ziyoratiga O'zbekiston fuqarolari cheklangan kvota asosida yuborilgan bo'lsa, o'tgan yildan e'tiboran yil davomida kvotasiz umra ziyoratiga borish imkoniyati yaratildi. Din ishlari bo'yicha qo'mita matbuot xizmatining ma'lumotiga ko'ra, haj 2019 mavsumidan so'ng umra safari 1,3 millionga arzonlashtirildi. Shuningdek, haj 2018 to'lovdan ortgan 926,5 ming so'm miqdordagi mablag' har bir ziyoratchiga qaytarib berilgan. Demak, endilikda haj safarining xarajatlari 33,3 million so'mni tashkil etadi. Barchamizga bu muborak joyni ziyorat qilib, Alloh bergan farzlardan birini ado etishlik nasib qilsin. Bu haqda sizning fikrlaringizni ham kutib qolamiz va kanalimiz rivojlanishiga yordam berish uchun like bosishingizni iltimos qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.